Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Xo'p, bugun 2026-yil 28-fevral 1-smenada tushgan testlarni tahlil qilamiz. Buni yig'gan Rustambek o'qish orayiga minnatdorchilik bildiramiz. Bismillah, boshladik. Xo'sh, 50 ta 6 ta va 50 ta 5 ni yig'indisini hisoblang debdi. Bu yerda 6 ga 5 ni qo'shsak 11. Xo'p, 66 ga 55 ni qo'shsak 121, 666 ga 555 ni qo'shsak 1221. Shu yerda qonuniyatni bilib oldik. Nechta bo'lsa, bitta ko'p bo'ladi va ikki chekkasida 1 bo'ladi. Shunda 50 ta bo'ladigan bo'lsa, 50 bitta bo'ladi. Ikkita chekkasi 1 bo'ladigan bo'lsa, o'rtada 49 ta 2 bo'ladi. Ajoyib. Ikkinchisi hisoblang debdi. Xo'p, buni 2,100 dan 28 desak, 4 ga qisqartirsak 2,25 dan 7. Xo'p, bu esa o'zi yozilgan. Shuni hisoblab olamiz. Noto'g'ri kasilga aylantirsak va umumiy maxraj beradigan bo'lsak, -207 taqsim 100 bo'ladi. Xo'p, keyin -207 taqsim 100 ni mana bu 9 taqsim 4 bo'ladi bo'lingan. Teskarisiga ko'paytiradigan bo'lsak, -92 taqsim 100 bo'lar ekan. Keyin qavschini ishlaydigan bo'lsak, umumiy maxraj 8, -11 taqsim 8 bo'ldi. Oldida minus bo'lgani uchun ikkita minus plus bo'lib ketadi. 11 taqsim 8 dan 92 taqsim 100 ni ayiradigan bo'lsak, 91 taqsim 200 bo'lar ekan va uni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 45,5 taqsim 100 yoki 0,1000 455 chiqar ekan. C javob. Xo'p, keyingi masala. Oralardagi masofa 275 km bo'lgan A va B shaharlarda bir vaqtning o'zida bir-biriga qarab mototsiklchi va velosipedchi yo'lga chiqibdi. Demak, tezliklar qo'shiladi. Velosipedchi yo'lda 15 daqiqa dam olib, mototsiklchi tomon yo'lni davom ettirdi, deyapti. Mototsiklchi soatiga 50 km, velosipedchi esa soatiga 20 km yurar ekan. Demak, jami t vaqt yurgan bo'lsa, mototsiklchi tezligi 50 edi, 50 ta bo'ladi. Velikniki esa velosipedchiniki esa 15 minut dam olgan. 15 daqiqani soatga aylantiradigan bo'lsak 60 dan 15 yoki 1 taqsim 4 da olsak bo'ladi. Xo'p, 1 taqsim 4 da qo'yib oldik. Keyin 20 ga ko'paytirib qavslarni ochib chiqamiz. Shunda 20 ni 1 taqsim 4 ga ko'paytirganimizda -5 bo'ladi va u bu tarafga o'tsa 280. Bular esa 70 ta bo'ladi. T 4 soat ekan. Bizda mototsiklchi qancha yo'l bosgan degan tezligini vaqtga ko'paytirdik. 200 chiqdi. B javob. Keyingi masalamiz to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasi 3/5 ga, agar uning bir kateti shuncha foizga, ikkinchisi esa 16,2 ga oshirsa, hosil bo'lgan katetlar yig'indisi 14 ga teng bo'ladi, deyapti. Uchburchak yuzini toping. Pifagordan hozir boshlanishdagi gipotenuza berilgan. Bitta katetini A, ikkinchisini B desak, kvadratlar yig'indisi 45 ga teng bo'lar ekan. Endi birinchi katetini 133,3% ga oshirgan paytimiz o'zi 100% bo'ladi. Shuning uchun 233,3% ni topish kerak bo'ladi. Uni qo'ydik, taqsim 100. Son qiymatini topishni 100 ga bo'laveramiz. Buni ham 16,3% 100% ga qo'shsak 116,3 bo'ladi va uni ham 100 ga bo'ldik. O'shanda 14 ga teng deb aytilgan. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak 2A plus B teng 12 chiqar ekan. Bu yerdan B ni topsak 12 minus 2A bo'ladi. Endi A kvadrat plus B kvadrat 45 ligidan foydalanamiz. B ni o'rniga 12 ayrilgan 2 ni qo'yaveramiz va qavslarni soddalashtirib chiqsak, mana shu ko'rinishdagi tenglama hosil bo'ladi. Bu ko'rinishdagi tenglamani ko'paytuvchiga ajratsak, bittasi 3, bittasi 33 taqsim 5 bo'ladi. Agar 33 taqsim 5 ni qo'yadigan bo'lsak, manfiy son bo'lib qoladi. O'shancha 3 ta olamiz. Xo'p, B ni topadigan bo'lsak, 12 ayrilgan 2A edi. A ni o'rniga 3 ni qo'ydik va B 6 liga kelib chiqdi. 100 ni topish uchun to'g'ri burchakli uchburchakda katetlarni ko'paytmasini yarim va u 9 ga teng ekan. Ajoyib. 5-inchisi hisoblang debdi. Xo'p, 2 taqsim 3 ni teskarisi minus bo'lgani uchun 3 taqsim 2 ni kubi bo'ldi. 3 taqsim 2 ni kubi 27 taqsim 8 ga teng.
Xo'p, buni ham oddiy kasrga aylantirib teskari qo'yardik. Birinchi buni 25 ga bo'lib oldik. Shunda 40 taqsim 75 bo'ldi. Keyin 40 bilan 70 qisqarsa 8 bo'ladi. 8 bilan 5 bo'ladi degan. Keyin 75 bilan 5 qisqarsa, xo'sh, 27 taqsim 15 va u 1.8 ga teng ekan. 1.8 yana qisqarsa 1.5 dan 4 bo'ladi. C javob. Keyingisi bu avvalgi milliy sertifikatda ham tushgan edi. Maxraj 111.111 ning kvadratiga tushib qoladi. Ya'ni 11 ning kvadrati 121, 111 ning kvadrati xo'p 1 2 3 3 2 1. Mana shu ko'rinishda ketadi. Shunda bu 6 ning kvadrati bo'lib qolib 6 chiqar ekan. B javob. 7-si. Xo'p, mana bu 40 ni 4 kara 10 deb olsak, 4 dan 2 chiqadi. Keyin buni to'la kvadratga olib kelish uchun mana bu 2ab ga to'g'ri kelish kerak. Ya'ni a minus b ni kvadratga olib kelish uchun a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat desak, mana shu 2ab shunga to'g'ri kelish kerak. 2 a ni o'rniga ilzosda 5, b ni o'rniga ilzosda 2 qo'ydik. Kvadratlar yig'indisi rostdan ham 7 ni beradi. Demak, bu kvadrat bilan 6 qisqarsa ko'p qoladi. Bitta ilizga oldik hammasini. Xo'p, ilzosda 5 minus ilzosda 2, bu yoqda esa ilzosda 5 plus ilzosda 2 turibdi. 9 ni ham ilizga kirgizib oldik. Bu yerdan 3 chiqadi. 3 kira 9 27. 27 dan 3 chiqar ekan. B javob. 8-savol. Arifmetik progressiya. Bu ham avval tushgan savol edi, takrorlanibdi. Xo'sh. A3 ni A1 plus 2 d deb oldik. A1 A1ligicha turibdi. A2 ni esa A1 plus d deb oldik. Bu yerda A1lar qisqarib ketadi. Shunda d bu tarafga ayirish qilib o'tsa, A1 d ga tenglik kelib chiqadi. Endi mana bu yerga qo'yib yuboramiz. A1 o'rniga d, A2miz A1 plus d edi. A1imiz d bo'lgani uchun 2 d bo'ldi. A3imiz esa A1 plus 2 d. Bu d ga teng, jami 3 d bo'ladi. 384. Ko'paytirsak 6 d kub 384, d kub 6 ga bo'ladigan bo'lsak 64, d teng 4 ekan. Shunda A1 ga tenglik uchun A1 ham 4 bo'ladi. Bizga S10 so'ralgan. Yig'indiga A1 bilan d yetarli. Formulasini yozdik. S10 2A1 plus n minus 1 edi. N bu yerda 10 bo'lgani uchun 10 dan 1 ayirsak 9 d qoladi. Va buni hisoblaydigan bo'lsak 220 bo'lar ekan. C javob. 9-savol. Kamayuvchi geometrik progressiyada, xo'sh, B1 dan B3 gacha 19 ekan. Xo'p, kvadratlar yig'indisi esa 133 ga teng ekan. Dastlabki 5 ta had yig'indisini so'rabdi. Demak, B1 ni qavsdan chiqarib olsak, bulardan 1 plus q kvadrat bo'ladi. Kvadratlardan B1 ni kvadratini chiqarib olsak, 1 plus q kvadrat plus q ni 4-inchisi bo'lib qoladi. 133 ga teng ekan. Keyin mana shuni o'zi ko'paytuvchiga ajraladi. Xo'sh, mana shu yerga ajratib ko'rsataman. Q ni 4-inchisi plus q kvadrat plus 1. Bunga yana bitta q kvadrat qo'shib, bitta q kvadrat ayirib olsam, bu bilan buni yig'indisi q4 ni q kvadrati deb olsak, 2 ta q kvadratni beradi. Bu ikkalasi plus 1 minus q kvadrat. Xo'sh, bu esa q kvadrat plus 1 ni qavs kvadrati. Va u q kvadrat plus 1 minus q kvadrat plus 1 plus q ga ajraladi. Buni tartib bilan yozib olsak, mana shu ko'rinishda bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan B1 ko'paytirilgan q kvadrat plus q plus 1 o'rniga 19 ni qo'yib olsak, 19 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi o'ng tarafga va u 7 ga tengligi chiqadi minusligi. Keyin qavsni ochib oladigan bo'lsak, bu B3 deb beradi. Bu B2 ni, bu esa B1 ni beradi. Xo'p, ayirib olsak 2 ta B2 12 ga tengligi kelib chiqadi. Demak, B2 12 ga teng ekan. Keyin B1 dan B3 gacha yig'indisi 19 dan foydalanib, hammasini B2 ga bog'lab 6 larni qo'yib chiqdik va kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Kvadrat tenglamani ishlaydigan bo'lsak,
bundan 3 taqsim 2 va 2 taqsim 3 chiqdi. Boshida kamayuvchi deb aytilgani uchun mahraj qu 0 1 oraliqda bo'lishi kerak. O'shaning uchun hop 2 taqsim 3 ni oldik. S5 teng hop B1 ko'paytirilgan 1 minus qni 5 taqsim 1 minus q o'rniga qo'yib hisoblasak 23,9 dan 4 chiqar ekan. Va u B javobda. 10-savol. Hop bu yerda x teng 4y ga teng ko'paytirib olsak, demak hamma x larning o'rniga 4y larni qo'yib chiqamiz. Va u 1 taqsim 2 ga tenglik kelib chiqadi. B javobi. Xo'sh, soddalashtiring deyilgan. Umumiy mahraj bersak, hop bunga y, bunga x dan beramiz. Xo'sh, mahrajga esa x kvadrat y kvadrat bersak, bunga xy, bunga x kvadrat, bunga esa y kvadrat beramiz. Shunda mana shu ko'rinishga keladi. Bu to'la kvadrat deb beradi, ya'ni x plus y ning qavs kvadrati. Birni esa 1 ning kvadrati deb olsak va uni qisqa ko'paytirish formulalariga kvadratlar ayirmasiga binoan yoyadigan bo'lsak, qisqarib ketib x y qoladi. A javob. 12-savolda agar kosinus alfa 5 dan 3 ga va alfa 0-90 gradus orasida, ya'ni birinchi chorakda bo'ladigan bo'lsa, a sinus alfa, b tangens alfa, c kotangens alfa bo'lsa, hop o'sish tartibida joylashtiring debdi. Sinus alfani topish uchun sinus alfa ildiz ostida 1 minus kosinus kvadrat alfadan kosinus alfani qo'yib yorib, sinus alfani topdik. Demak, Pifagordan topsak ham bo'ladi. Gipotenuza 5, bitta kateti 3 bo'lsa, gipotenuzasi 5, ikkinchi kateti 4 bo'ladi. Tangens alfa 4 taqsim 5 ni 3 taqsim 5 ga nisbati 4 taqsim 3 deb beradi. Kotangens esa tangensni teskarisi, ya'ni 3 taqsim 4 deb beradi. Bu yerda demak c eng kichkina 0,75 deb beryapti. Undan keyin a 0,80 deb beryapti, kattaroq. Eng kattasi 1 dan ham katta b bo'lyapti. C javob. 13-savolda xo'sh, kosinus alfa plus ildiz ostida 3 kosinus beta 0 ga teng bo'lsa, 2 alfa plus beta 180 bo'lsa, alfa minus beta modulini toping debdi. Bu yerdan betani topib oladigan bo'lsak, 180 minus 2 alfa bo'ladi va mana bu betani o'rniga olib borib qo'yib yoramiz. Shunda 180 da ismi o'zgarmaydi, lekin ikkinchi chorakda kosinus manfiy, shuning uchun minus bo'ldi. Xo'p, kosinus 2 alfani kosinusga bog'liq qilib ochamiz, ya'ni 2 ta kosinus kvadrat alfa minus 1 qilib va uni belgiladik t deb kosinus alfani. Shunda 2 ildiz ostida 3 t kvadrat minus t minus ildiz ostida 3 teng 0 hosil bo'ladi. Buni diskriminantga qo'yib ishlaganimizda ildiz ostida 3 taqsim 2 va minus 1 taqsim ildiz ostida 3 chiqadi. Minus 1 taqsim ildiz ostida 3 da aniq qiymatini mavjud emas. O'shaning uchun, ya'ni bilmaymiz. Ildiz ostida 3 taqsim 2 ni olamiz. Kosinus alfa qachon ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng? Alfa 30 gradusda. Beta esa 180 ayrilgan 2 alfa edi. 30 gradus qo'yib yoradigan bo'lsak, 120 graduslik kelib chiqadi. Demak, alfa minus beta 30 dan 120 ni ayirsak minus 90, moduldan 90 chiqadi. C javob. 14-savolda xo'sh, mana bu turni 2 ni kvadrati deb oladigan bo'lsak, men x kvadrat minus x turaversin, qavs kvadratga chiqarib yubordim kvadratni. Minus 17 ko'paytirilgan 2 x kvadrat minus x tursin va plus 2 ni 2 ni kvadrati deb alohida yozib oldim. Plus 256 teng 0. O'sha 2 ni x kvadrati minus x-nisini t deb belgilab olsak, birinchisi t kvadrat, ikkinchisi mana 2 ni kvadrati 4, 4 kira 17 68 t bo'ldi. Va bu ko'rinib turibdi 256, 4 kira 64 ga ajraladi, yig'indisi 68. T1 4, T2 64 lik kelib chiqadi. 4 bu 2 ni kvadrati. O'rniga qo'yib hisoblaydigan bo'lsak, 2 va minus 1 chiqadi. 64 esa 2 ni 6-chisi. O'rniga qo'yib hisoblasak, x3 3, x4 minus 2 lik kelib chiqadi. Barcha ildizlar yig'indisi minus 2 bilan plus 2 qisqaradi. Xo'p, 3 dan 1 ayiradigan bo'lsak, 2 ga teng bo'lar ekan. A javob. 15-savolda xo'sh, 2 taqsim 3 minus logaritm hammasini 3 asosga olib kelishga harakat qilamiz. Buni 1 taqsim logaritm 3 asosga